Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan stanozolol, ya'ni vinistrol, anabolik steroid haqida gaplashamiz. Stanozolol 1962-yilda Amerika laboratoriyalarida olingan bo'lib, u dihidrotestosteron sintetikasidan hosil bo'lgan anabolik va androgenli steroid, ya'ni anabolik darajasi balandroq, androgenik darajasi esa pastroq. Stanozololning ikkita shakli bor: tabletka va ukol shakli. Tabletka shakli 17 alfa, ya'ni alkalitni bo'lgani uchun u jigarga bosim beradi. Shuning uchun stanozolol bilan kurs qilgan paytda jigar fermentlarini ham tekshirish kerak bo'ladi. Endi sizlar bilan stanozololning plyuslari haqida gaplashamiz. Stanozolol tanada ko'p suv ishlamaganligi sababli muskullar quruq va qattiq ko'rinadi, relyefli ko'rinadi, tomirlar ko'rinishni boshlaydi, tiklanishni oshiradi, kuchni oshiradi, ishtahani ochadi, SBG, GSPG ni pasaytiradi, progesteronni pasaytiradi. Xo'p, yana yog' yo'qotishga yordam beradi. Ayniqsa so'shkada yoki kaloriya defitsitda muskul massasini ushlab qoladi va yog'ni yo'qotadi. Estrogen gormoniga aromazizatsiya bo'lmaganligi sababli tanada ko'p suv ishlamaydi va ginekamastiya bo'lish xavfi pastroq. Endi stanozololni minuslari haqida gaplashamiz, pobochkalari haqida gaplashamiz. Stanozololni agar siz o'zini kurs qilsangiz, stanozololni o'zini kurs qilsangiz, bu testosteroningizni bosib qo'yadi. Albatta kursda testosteron qo'shish kerak bo'ladi va yoki stanozololni qilib bo'lgandan keyin albatta PKT qilish kerak bo'ladi. Xo'p, arterial qon bosimini oshiradi, qonni quyuqlashtiradi, gematokrit ko'tariladi, eritrositlar va gemoglobin oshadi. Tanada va yuzda toshmalar, akne paydo bo'lishi mumkin, soch to'kilishi mumkin. Agar sizning genetikingizda, qarindoshlaringizda soch to'kilishi bo'lsa, stanozolol bu narsani tezlashtirib yuboradi. Xo'p, lipidni profilni buzadi, yaxshi xolesterin pasayadi, yomon xolesterin oshadi. Bu esa qon tomirlar kasalligini keltirib chiqaradi. Xo'p, bo'g'imlar ichidagi sinovial suyuqlikni chiqaradi, bu esa bo'g'imlar bilan muammolar paydo bo'lishi va travma olish oson bo'lib qoladi. Endi stanozolol dozasi va qancha vaqt kurs qilish kerak bo'ladi. Yangi boshlovchilar uchun kunlik dozasi 20-30 mg dan boshlanadi, ukol esa 50 mg dan через день qilinadi. Xo'p, professional, tajribasi bor odamlar uchun esa kunlik dozasi 50 mg dan boshlanadi, tabletka shakli, yoki undan ham ziyod bo'lishi mumkin. Ukol esa kuniga 50-100 mg dan bo'ladi. Stanozolol bilan qancha vaqt kurs qilish kerak bo'ladi? Asosan bodybuildinglar ko'pchiliklari musobaqaga chiqishdan oldin 2 hafta qolgan paytda stanozololni ishlatishadi. Chunki stanozololni yana boya aytganimdek, u tanada suvni chiqarib tashlaydi. Bu esa tanani quruq qilib qo'yadi. Asosan kurs stanozolol bilan 4-6 hafta, maksimum 8 hafta bo'ladi. Albatta stanozolol bilan kurs qilgan paytda jigar fermentlarini va bo'g'imlarni ehtiyot qilish kerak bo'ladi. Xo'p, bugungi mavzuimiz stanozolol haqida bo'ldi. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, videoga bir dona like bosing, Telegram va YouTube kanallarimizga obuna bo'ling.